Xo'sh, yaxshi ishlayapti. Mikrofonchik, okey. Ishlayapti telefon. Xo'sh, assalomu hammaga, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Minecraft debman. Granny o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Albatta, videomiz boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Chunki biz ko'p obunachiga erishishimiz kerak. 1000 ta obunachiga erishaylik mana shu bir oy ichida, aktiv yorib. Xullas, normal rejimida bo'ladi. Qani bo'lmasam ketdik. Bu Grannyni o'ynamaganimga ham ancha bo'lib ketdi. Mana bugun qaytyapman. Elbek comeback. Elbek comeback bo'ldi Grannyga. Bu o'yinda даже professionalman. Mana bu loylarni yo'qotish kerak edi, mana bu nuqtalarni. Ye? Darker. Yeha. Tur, hayda. Tur, sur bu yerdan, ukam. Unaqasidan o'ynamayman. Darkerni o'chir. Normal, ketdik. Menga darker qilib beryapti loy. Xo'sh, do'stlar, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Nima, tomog'im bunday. Xullas, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ana, ovoz o'zgardi уже. Уже ovozim o'zgardi, lekin sizlar like bosmanglar. Ah! Ho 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 ho. Nima? What the fuck is this? Qani anavi loy? Kampir. Axuya. Yo'q. Chichib qo'yay dedim-ku. Loy, ey. Internetni o'chir. Ukam. Joylashuvni ham o'chir. Joylashuv bo'lsa yopish. Ukam, nosozliklar uchun albatta kattagina uzr. Telefon qotyapti. Ya yangi telefon Peter. Nimaga qotadi, Karl? What is this? Ketdik. Xullas. O'zinglardan so'rasak, qalay bo'lyapti ishlar? Maktablarga boryapsizlarmi? Beshlar olyapsizlarmi? Oh. Так. Bu mashinga qo'yilar edi. Что-то PUBG o'ynab, buni o'ynash ham esimdan chiqib ketibdi. Mana bu yerga uncha avtomatni yig'ish kerak edi. Xullas, mashinadan qochishga harakat qilamiz. Xo'sh, sizlar like bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib tursanglar, biz ham mana shu yerdan eson-omon qochib olamiz. O'zi bu o'yinni yaralish tarixi mana bu. Men boshqarayotgan personaj shu uka bir kuni ko'ti qichib qoladidan, короче, to'g'ri keladi. Yalloy, mana o'rmonga keladi. Keyin o'zi asli sotuvchi bo'ladi-da bu bola. Narsa sotadi. Keyin mana shu uni oppoqqa, mana shu Grannyga bitta ayiqcha beradi bu. Ayiqcha. Ayiqcha sotadi-da mana shu. Ayiqcha sotgandan keyin loy ko'rib qoldi bular. Ayiqchani sotadi. U ayiqchada vabo degan kasallik bo'ladi. Shu vabo bilan mana Slendrina o'ladi. O'sha Slendrina o'lgandan keyin nimadir bo'ladi-da, mana bular o'lganini ko'tarolmay qoladi, asli odam bular. O'lganini ko'tarolmay qolgandan keyin turib-turib bir-birini go'shtini yeb turib mag'lubga aylanib qoladi. Keyin bu yana shu yerlarga aylanib keladi mana bu. Bratishka. Mana bunaqa g'urur. Nima? Mana shu o'rmonga yana mana shuni uyiga keladi. Mashina ishdan chiqib qoladi, omborda mashina. Keyin mashina ishdan chiqib qolgandan keyin, bu shu uyga kirishga qaror qiladi. Keyin mana yerda shunday bitta tursalang, баг bo'lib qoladi buni. Keyin mashina ishdan chiqqandan keyin bu mana shu uyda men yashab ozgina qolay deb turib, mana shu yerda boshpana qilaman deb shunday kiradi. Keyin orqa miyasiga tars etib bitta ana oppoq tushiradi, oppoq tushiradi. Granny, ya'ni mana shunday kallasiga soladi-da, короче. Kallasiga solgandan keyin shunday ko'zini ochib, hushidan ketibdan ko'zini ochib qarasa, mana shu xonada paydo bo'lib qoladi. Keyin endi biz bu shiltachani bizlar mana shu yerdan olib chiqib ketishimiz kerak. Biza o'ynab mana shuni yutib, mashinada yoki o'rgimchakni oldidan yo bo'lmasam mana bu eshikdan qutqarib ketishimiz kerak. O'zi bu shiltacha nuqul shunaqangi Peter, блядь. Shunaqangi bir isqirt joylarda yuradi-da mana shu, блядь. Peter, блядь. Nima bor, ko'tingni qisib yurmaysanmi uyingda xotin bola chaqang oldida? Ilohi, to'rtinchi kun ham keldi. Нормальный narsa qilolmaymizmi deyman-da. Farqi, sizlar поддержка qilinglar, keyingi safar bir narsa qilamiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Deb turib maslahat anaqa qilib qo'yinglar. Xo'p. Peter manimi kaliti? Ha, qo'tirdim boshqa. Mana shu kalit, короче, mashinani oldiga olib borish kerak. Mashinani orqasini ochish kerak. Mana bu yerdan nas. Ah! E, padaringga la'nat. Voy! Ay! Peter. Peter. Yo'q. Yo'q. Qotyapti o'yini. Ya bir yangi telefon. Huh. Eski telefonlar hozirgi o'yinlarni ko'tara olmayapti. Hozirgi telefonlar eski o'yinlarni ko'tara olmayapti. Zamon teskari. Вообще sensitivlari po'q bo'lib yotibdi, to'g'risi. Uy! Oh, блин. Ha, loy. Loy. Pollatda. Ya. Pollatda, latta, latta. Pollatda. Ha, xola. Tur yo'q bu yerdan tez. Turqing yoqmayapti, ya, turqingga oyog'im san. Turq tarovating qursin san. Ha. Bor, yo'qol tez. Yo'qol, ha. Yo'qol. Ye, ey. Asabga o'ynamagin, ukam. Sur bu yerdan, hop, mana. Men shu amallab VPNga kechamanmi, soxtami? Soxta bu. Aldab qo'yib ketadi-da borku. Asabga o'ynaydi-da. Xo'sh, mana buni olamiz buyog'iga. Terini ishlab olaman hozir. Terini ishlab olaman. Loy. Kimga sakrayapsan san? Garik Wong deyishadi. Xo'p. Tog'ala. O'zi bundan maqsadimiz buni yutish emas. Просто zerikish, charchoq, shunaqa narsalar hordiq olmoqchi bo'lsanglar, ko'ringlar, akalar, bu videoni. Просто kayfiyat ko'tarishga и horror shunaqa narsalar ko'rishinglar uchun qilyapman bu videoni. Anavi qanani, братишка. Yeah, baby. Sali qolishiga sali qoldi-ya, ulgurmashimga loy. Ozgina qolganda o'zi ham. Mana bu olinmaydi deb dumalab ketyapti loy. Ozgina qoldi-da, bolalar. Vashshilar ozgina qoldi o'lishimga. Okey. Mana bu yerdan отвертка ni olib olamiz. Olib olamizdan deb drop qilamiz mana bu yoqlar. Keyin o'zimiz bemalol mana bu yerdan o'tib keta olamiz. Albatta, akalar, yana bir marta eslatib o'tib ketaman, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki 1000 ta bo'lishimiz kerak. Aktivni просто portlatib yuboringlar. Safe key bor ekan bu yerda. Safe key degani, bu degani nima degani o'zi, bilmadim. Safety kalit. Qisqa qilib aytganda. Xo'sh, mana bunday uzamiz bu yerda. Uzamiz. Buni esa mana bu yerga tashlaymiz. Mana bu yerda playhouse emas, свеча bor ekan. Bu moshinchaga kerak bo'ladi, moshinchaga. Buni olib borib moshinchaga qo'yib qo'yamiz. Moshinchada bu. Toychoq. 8 million ot kuchi bor. Bir dona Porsche'ning o'zida. 0,5-0,2 lahzada 100 ga chiqadi bu. Вообще. Buni oldida Bugatti Tourbillon ham hayron bo'lib qoladi. Narx 46 million AQSh dollari. Judayam arzon aytib yubordim. 46 milliard AQSh dollari bu mashinani narxi. Mana bu turqsoq qog'ozingni o'rayin kim desanglar, mana u Grannyni tog'asimi, xolasimi, mana bu мусор kalit. Ko'rsang ko'ngillang ayniydigan kalit. Xolasimi, tog'asimi, bobosimi, momasimi bo'ladigan. Ishqib, mana shunisida mana bu yerda freezer bor ekan. Go'sht bor ekan. Ha. Xullas, bunday aytishinglar mumkin. Mana u kim desanglar, bu братишка ni mana men boshqarayotganimda bu deb o'ylab turib, hani долбоёб, короче, uni qilib qo'ygan. Urib o'ldirib qo'ygan. Keyin anglab yetsa bu emasligini tushungan. Keyin meni anavi qilgan. Ana yoqda anonsi ham bor. Ya xuy ya. Oppa, daringga la'nat, faqat shunaqangi bir nas bosib keladi palakat. Ko'rdim, bildirmay keladi palakat. Asabga o'ynab. Alloy. Чё то? Чё там, братишка? Чё за хуйня? Nima bo'ldi? Qach yo'qol, menda bunaqa o'yin yo'q edi-ku. Ha, palakat. It. Rasvo bo'ldi. Halloy. Xullas, aziz do'stlar, videodagi kamchilik uchun uzr. Menimcha shu joyga ham yetib kelsak bo'ladi. Sababi ko'p video qo'ya olmayman mana. Video 13, 14 minutlik bo'ldi. 14 minutdan ko'p video qo'ya olmayman, sababi YouTube bloklaveradi. Sababi YouTube'da boyagi YouTube ijodkorligingizni tasdiqlang degan joyi bor qonun qoidasida. O'shani tasdiqlasam, keyin 1 soatdan menimcha 200-300 soatgacha bemalol video qo'ya olaman. Xullas, xayr, albatta подписка qilib, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Xayr.